Salom hammaga, aziz tomoshabinlar, sizlar bilan iPhone 1. Bugungi videomizda biz sizlar bilan yaqinda bo'lib o'tadigan, juda ham ko'pchilikka internetda o'tiradigan pop MMA uchun umuman bo'lganda hype'ni yaxshi ko'radigan odamlar uchun juda ham qiziqarli jang haqida gaplashamiz. Bu Odilxon Kamolov va Erkabulon Taktarning ikkinchi jangi. Agar bir necha yil oldin, ya'ni 2022-yildagi ularning birinchi jangini eslaydigan bo'lsak, Odilxon Kamolov g'alaba qozongan. Va ushbu jang juda ham g'alati bo'lgan, to'g'risi men uchun shaxsan g'alati bo'lgan. Bilmadim, ikkalasiga как будто havo yetishmaydigandek bo'lgan jang paytida. No nima bo'lgan taqdirda ham bir nima qilib amallab Odilxon Kamolov ushbu jangni g'alaba qozongan. Sizlar aytishingiz mumkin, o'tgan safar Odilxon bilan Humoyunni solishtirayotganda Odilxonni yomonlading, uyoq-buyoq deb. Yo'q, yomonlaganim yo'q, o'zimni fikrimni aytgandim va Odilxon albatta o'ziga yarasha jangchilar bilan jang o'tkazmoqda. Mana hozir va unda juda ham yaxshi o'xshayapti. O'sha janglari, o'sha hype'lari da yoki bo'lmasa boshqa shoulari. Bizning kanalda bilasizlar, jangchilarni tenglashtirib, chidamligi, tam partri uyoq-buyoq tenglashtiramiz. Bu videoda unaqangi ko'p chuqurlashmaymiz, chunki bu jangchilar o'zi to'g'risi professionalga yaqinda kirishgan va biz bir necha kategoriya bo'yicha o'tib ketamiz. Mart oyida bo'ladigan kuchli UFC'dagi janglarga do'stlar kommentariyadagi silka orqali balet qilishingiz mumkin. Jangchilarga va iPhone promokodini kirgizsangiz 1.5 million so'm bonusga ega bo'lasiz. O'sha bonus orqali balet qilishingiz mumkin. Omadingizni sinab ko'ring, emotsiya oling janglarni ko'rib, yana kuchliroq, 2 barobar ko'proq emotsiya olish uchun kommentariyadagi sizga silka tayyorlaganmiz. Hammalarga omad. Demak, birinchisi bu chidamlik. Kim chidamliroq, kim g'alaba qozonishi mumkin, kim ko'proq havoda nafas oladi. Va birinchi jangida eng katta yomon tarafi shaxsan men uchun ko'ryatib g'alati bo'lganman. Ya'ni men u jangda professionallarni ko'rmaganman, boshqa jangchilar ko'rganman. Bu to'shto ular nimagadir bilmadim, bu jangga umuman tayyorgarlik ko'rmaganga o'xshagan shaxsan men uchun. 1.5 daqiqa ichida men hatto sanadim ham. Ishoninglar, ko'ryatib sanadim bu videoga tayyorgarlik ko'ryatib. 1.5 daqiqa ichida ikkalasi ham charchab qolgan, как будто bir 8 raund jang o'tkazgan. Sizlar aytishlaringki, Aybxon sen jang o'tkazmagansan, qiyin, uyoq-buyoq deb. Da, qiyin, lekin men o'zimni jangchi sifatida pozitsioner qilmayman. Men o'zim fikrim bildiradigan qovuqchaning ichida sharhovchi desak ham bo'ladi. A bular jangchi va 1.5 daqiqa ichida ikkalasi ham charchab qolishi meni hayron qoldirgan va bilasanmi, chidamlik masalasida bularni jangida nima degan bo'lardim? Kim yaxshi kardiosini ustida ishlasa, o'shani chidamligi kuchli bo'ladi. Kim trenirovka qilsa vabshe, o'sha kuchli bo'ladi deb o'ylayman. Chidamlik haqida meni shunaqa fikrim. Birinchi jangida aynan chidamligi eng katta pand bergan tomoni bo'lgan bu ikkalasini. Endi ikkinchi jangida taktar demak aytayapti. O'tgan jangimda men emotsiyalarga berilib ketgandim. Demak, har xil gaplar gapiryapti-da. Ko'ramiz, qaysi biri bu jangga seriozni jiddiy demak tayyorlanishadi va o'zini ushbu ikkinchi jangda chiroyli ko'rsatadi. Ko'ramiz. Agar yana birinchiga o'xshaydigan bo'lsa, ishoninglar, bu jang bo'lmagani yaxshi deb qo'yamiz bu. Ikkinchisi, bu partner do'stlar. Ikkala jangchi jang o'tkazayotganda o'tgan janglaridan biz tahlil qila olamiz, shu Odilxon taktardan ko'ragini partnerda albatta yaxshiroq. Ham shuningdek krupniroq va kurashda aynan mana shu kuch, demak texnika juda ham muhim rollardan biri va o'ylaymanki, yana o'tgan safargiga o'xshab Odilxon Kamolov o'sha taktarni demak partnerda kontrolirov qiladi, qo'ldan kelgancha agar charchab qolmasa va bir nima qilib yana qanaqadir sambishin, demak kimura yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa priyomlar bilan g'alaba qozonadi degan umiddamiz, yoki eng zo'r variant bu albatta nokaut bo'lsa yana ham chiroyli bo'ladi ushbu jang. Parterda albatta однозначно albatta Odilxonga bergan bo'lardik. Bunga shubha yo'q. Taktar agar yaxshi tayyorgarlik ko'rgan bo'lsa ushbu jangga, u parterdan ham chiqib ketadi deb o'ylayman. Yana o'shanga borib taqalamiz chidamlik masalasida. Kimda chidamlik kuchli bo'lsa, bu jangda o'sha g'alaba qozonadi. Eng qizig'i do'stlar, yana meni bitta varianti bor, ya'ni shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Odilxon o'tkazishi mumkin va 3-chi jang bo'lishi mumkin. Nu albatta, bunaqa ssenariy o'zi aslida bo'lmagani yaxshi. Lutsi Odilxon g'alaba qozonsin va bu konfliktga qo'lchani ichida konfliktga nuqta qo'yilgani albatta yaxshi. Tebol bizni jangchimiz bo'lsa faqat xursand bo'ladi.
Endi stokiyaga keladigan bo'lsak, do'stlar, ochig'i janglarni tahlil qilib, yo'q-yo'q qilib, stokiyada Odilxon o'zini tomoshabinlarini, muxlislarini hayron qoldirishni yaxshi ko'radi. Qanaqadir aylanma tepishlar, karateda ishlatiladigan har xil priyomlarda ishlatishga harakat qiladi va ba'zi janglarda bu ishlaban bergan, do'stlar. Ya'ni biz ko'rganmiz, lekin nimagadir bu janglar albatta YouTube'da yo'q, no oldim. Bu janglari bo'lgan payt men ko'rganman. Ya'ni qanaqadir priyomlar ishlatishga harakat qiladi va bu ba'zida uni foydasiga rol o'ynaydi, hayron qoldirishga bir harakat qiladi. O'ylaymizki, bu jangda mana shu taktikalardan foydalanib qaysidir uni o'xshab ketadi. Stokiyada umuman olganda to'g'risi ikkalasi teng deb o'ylayman. Kelinglar, vot shunaqa deylik-da. Hatta ikkalasi ham stokiyada o'tgan safar umuman jang ko'rsatishmagan. Ochig'i, kimdir zo'r o'tkazgan, kimdir yaxshi o'tkazgan deya olmaymiz. Hech qaysinisi bir yaxshi bir-biriga zarba, chiroyli zarbalar bermagan. Ko'proq o'sha parterda o'tgan, charchashgan, shunaqa o'tgan. O'sha uchun umuman boks, stoykiya вообще bu yerda bilmadim qanaqa bo'ladi. Tajrib boshim qotib qoldi, to'g'ri so'z o'ylanib. Buni kelinglar lutsi sizlar baholanglar, stoykiyada kim kuchli bo'lishi mumkin, kommentariyada yozing. Demak, ikkinchi jangda do'stlar ssenariysini kelinglar ko'rib chiqamiz. Ssenariy shunaqa bo'lishi mumkinki, bu jangda yana albatta Odilxon g'alaba qozonishi mumkin, uni baribir aytaylik duxi va o'ziga ishonchi kuchli bo'ladi, chunki bir marta yutgan. Ataktar esa agar o'zini ustida ishlagan bo'lsa, u ham hayron qoldirishi mumkin. Lekin yana bitta variant bor, o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, ya'ni bu Odilxon yutkazishi mumkin. Shu uchun ham kelinglar ochig'ini aytamiz va 3-chi jang yana keyingi yilda ko'rishimiz mumkin yoki mana shu yilning oxirlarida. Bunaqa ssenariy ham men prinsipi dopuskayt qilaman, ya'ni bo'lishi mumkin, kutsa bo'ladi. Lekin o'ylaymizki, Odilxon aqlli qanaqadir tanlov qilib, mana shu jangda chiroyli g'alaba qozonadi va uni har bitta tanlovini biz hurmat qilamiz, jangchiga balet qilishimiz kerak va o'ylaymizki, g'alaba olib keladi. Sizlarga Ayxon bo'ldi, mening fikrim shunaqa edi. Sizlar tahlilingizni kommentariyada yozinglar, o'qib chiqish qiziqarli bo'ladi. Like va kommentariy yozamiz, hammalarga xayr.